Salom, akalar, bugun 1 noyabr, shanba kuni. Hammanglar xayrli bo'lsin. Har doimgidek ish jarayonlarimiz ketyapti. Shineray, Shineray, bu yoqda ham Shineray, yana Shineray, Shineray. Hop, birinchi bundan boshlaymiz. Tayyor bo'ldi, hamma ish qilindi. Projektorlar bor, задний yurgan yonadi, защита qo'yganmiz faraga, orqalar darvoza, тент, yashik bor, gabarit chiroqlar bor. Yashik ikkala tomoniga qo'ydik, egalarini xohishiga ko'ra. Bu yoqda ham, bu yoqda ham bor, gabarit chiroqlar bor. Propan установка qildik, koronalar bor. Bu yoqda Kia tayyor bo'ldi, hozir buni bitta koronasi qoldi, koronasini qo'yib qo'ysak bo'ldi. Bu yoqda ham Shineray tayyor bo'lyapti, ikkita. Bu tayyor bo'lgan, боковой qo'yyapmiz buni, katta боковой. Sinib qolgan ekan, boshqatdan almashtirib beryapmiz.